da Microsoft. Bu kelim Microsoft ama. Kelim mi? Ruhsatsız nima qilyapsizlar bu masalada? Men aka to'paladim. Nimaga ruxsat olyapsizlar? Aka, grammatda gaplashaylik, grammatda gaplashaylik. Hali bu chiqdi, qoidalarimiz bor aka. Aka, kelmang, kameraga umuman yaqinlashmang. Olmanglar telefon. Aynı paytda biz Qo'qon shahrida Asaka bank filialiga kelganmiz. Avvallaring bo'lsa bundan bir necha kun oldin Uchko'prik tumanida faoliyat ko'rsatadigan Yigit klinik MTJ hamda Asaka bank Qo'qon filiali bilan bog'liq muammolar to'g'risida bir nechta video materiallarni e'lon qilganmiz. Shu materiallardan keyin Asaka bank respublika bosh ofisi tomonidan har xil vajlarni ko'rsatildi. Bir tomonlama noprofessional asoslanmagan materiallar degan mazmundagi raddiyalarni berdi. Raddiyaga biz bir nechta o'zimiz munosabatlarimizni bildirib, video materiallarimizni e'lon qilib kelyapmiz. Hamda bugun bevosita o'sha Asaka bank Qo'qon filiali rahbariyatidan ham klinika bilan unga berilgan kreditlar bilan bog'liq muammo yuzasidan intervyu tashkil qilamiz. Savollarga javob olamiz degan maqsadda kelgan paytimiz bular tomonidan selektorda yoki bo'lmasam bosh ofisda rais ruxsati bilan yo matbuot xizmatining ruxsati bilan degan har xil bahonalar bilan mana bizni vaqt o'tkazib 1 soatdan ortiq ushlab o'tirib bank upravlashchisi bilan uchrashtirishga yo'l qo'yilmadi. Hurmatli o'sha matbuot xizmati rahbari sizga ham aytib o'tmoqchimanki, bizga aynan shu bank faoliyati bilan bog'liq bo'lganligi uchun, bank kreditlar bilan bog'liq muammo bo'lganligi uchun kelganmiz. Bo'lmasa biz bu yerga kelib havas emas, albatta biz o'tirib 1 soat bitta vaqtimizni ketkazib. Javob bersin o'sha mana shu yerda ishlab turgan mas'ul rahbarlar oylik olib ishlayapti. Shu vakolat doirasida qilganmi, qilmaganmi, shu to'g'rimi, noto'g'rimi? Nima uchun masalan Vazirlar Mahkamasining qarorini ijro qilmayapti Asaka bank? Nima uchun o'sha prezident tashrifida belgilangan qarorni ijrosini investitsiya dasturiga kiritilgan talablarni bajarmayapti Asaka bank? Prezident Shavkat Mirziyoyevning 2019-yilda Farg'ona viloyatiga tashrifi davomida bir nechta loyihalar qatori shaxsan prezidentga taqdimot o'tkazilgan va Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 14-dekabrdagi qaroriga kiritilgan Qo'qon shahrida innovatsion xirurgiya markazini qurish loyihasi ayrim mutasaddilarning mas'uliyatsizligi sabab bugun amalga oshmay qoldi. Buning bosh sababchilaridan hisoblanmish Asaka bank yuqoridagi qarorga muvofiq loyihaga 11 million AQSh dollari miqdorida kredit ajratishi va shu orqali loyihani moliyalashtirishi lozim edi. Lekin Vazirlar Mahkamasi qarorini inobatga olmagan bank loyihani moliyalashtirishdan ochiqchasiga bosh tortib, atiga 12 milliard so'm kredit ajratgan xolos. Qolgan qismini turli bahonalar bilan bermasligi oqibatida loyiha arosatda qolib ketgan. Hozirda loyiha tashabbuskorlari bo'lgan Yigitov klinik mas'uliyati cheklangan jamiyati bankning o'yinlari sabab na oldinga yurishni, na ortga qaytishni bilmay sarson. Garchi loyiha amalga oshmagan bo'lsa-da, kredit to'lovi uchun klinikaning joriy faoliyati hisobidan qariyb 8,5 milliard so'm to'lov amalga oshirilgan. Dard ustiga chiqqon deganlardek Vazirlar Mahkamasi qarorini bajarmagan Asaka bank bu ham yetmagandek kreditni muddatidan avval undirishni talab qilib kelmoqda. Hamkasblarimiz ta'bir bilan aytganda bank klinikani koma holatiga tushirib qo'ygan. Oyoq qo'li ipsiz bog'langan tadbirkor malakali xirurg tibbiyot fanlari nomzodi Azizjon Yigitovning bugun barchasidan hafsalasi pir bo'lib faqat prezidentdan ko'mak kutmoqda. E'tibor berilyapti. Biz hozirgi kunda Qo'qon shahrida innovatsion xirurgiya markazini tashkil etish loyihasini amalga oshiryapmiz. Loyihamiz umumiy qiymati 16 million dollar. Asosiy maqsadimiz bu yerda aholiga yuqori texnologiyali ixtisoslashgan
jarrohlik amaliyotlarini xizmatlarini ko'rsatish va hamda kelajakda ushbu sohadagi faoliyat yuritgan tibbiyot mutaxassislarga ilmiy amaliy markaz sifatida ko'maklashish. Loyihamiz bo'yicha biz 200 o'rinli katta shifoxona markaz quryapmiz. Markazimizda 3000 tadan ortiq jarrohlik amaliyotlari amalga oshirilishi yiliga rejalashtirilgan va qariyb 100 ming aholiga yillik xizmat ko'rsatishi belgilangan. Bank o'ziga belgilangan majburiyatlarni bajarmasdan, aksincha tadbirkorni har xil yo'llar bilan bir tupik dedi endi ruschasiga. Tupik, real tupik olib kelishi natijasida mana loyiha o'sha bir paytlar prezidentga prezentatsiyalar qilib, taqdimot qilib ko'rsatilgan loyiha o'sha paytda, ya'ni ochko ishlaganda, endi qaysidir rahbarlar ochko ishlagan loyiha amalga oshmadi. Endi bu o'ziga yarasha obyektiv subyektiv sabablar bor. Sabablari bor buni. Lekin bu narsani yechimini ham berilgan, misol sizlar tomonidan, to'g'rimi? Loyihani amalga oshirish bo'yicha, davom ettirish bo'yicha kerak bo'lsa, o'sha mana aytyapsiz 2022 yilda yana qo'shimcha garovam olgan sizlardan o'sha kredit muddatini uzaytirish maqsadida, to'g'rimi? Ha, endi ungacha 22 yilgacha bo'lgan harakat loyihani, butun harakatimiz loyihani ishga tushirishida. Kesilgan, qisqartirilgan holda bo'lsa ham. Va birinchisi. Endi 22 yilga kelib bank umuman loyihani moliyalashtirishda o'zi anomasini rad qildi. Nima qilingan? O'sha 22 yil 26 yilga belgilangan respublika investitsion dasturida o'sha belgilangan loyihani moliyalashtirish manbai sifatida bank o'zini oldirgizdirib, hatto Xitoy taraqqiyot bankidan to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar deb o'sha nimaga o'zgartirishga erishdi. Endi bitta bo'ldi moliyalashtirmayman deb turib qat'iy javobni bergandan keyin bizda bitta yo'l qoldi. Endi qarzdorlik mavjud. Qarzdorlikda imkoniyatimiz darajasida, imkoniyatimizdan kelib chiqib shu qarzdorlikni to'lab olish. Qutulish. Va bitta biz nima bilan murojaat qildik? Xo'p, bitta usuli bor xolos. O'sha muddatini cho'zish kerak. Kerak bo'lsa foiz yukini kamaytirish kerak va o'sha to'lov imkoniyatingizga yarasha berilmasin. Biz bankga murojaat qildik. 2 yilga bizni cho'zib beringlar va to'lov yukini imkoniyatimizdan kelib belgilaylik. Va sekin-sekin oshirilishini qilaylik. O'tkazilgan og'zaki muzokaralarimizda bu narsaga rozilik oldik. Endi bitta filial va bosh bankdagi mutaxassislar bilan gaplashilgan. Bosh bankdagi o'sha rais o'rinbosarlari bilan gaplashilgan. Va bitta umumiy olingandan keyin, olingandan keyin biz shunga rozilik berdik. Ulardan qo'yilgan shart o'sha qo'shimcha mana shu loyihaning amalga oshirilayotgan joyda shu birinchi o'zingni zalogda turgan o'zi to'liq ta'minlangan zalog bilan. O'sha hozir faoliyat yuritayotgan klinikamiz bino inshootlari hisobidan garov qo'yilishi hisobidan to'liq o'sha kreditimiz ta'minlangan edi. Lekin uni summasini tushirib qo'shimcha ravishda betni berasan dedi. Biz bunga ko'ndik, rozilik berdik. Endi rozilik berishda ham nimaga? Aytdikki, ha, imkoniyatimiz darajasida qo'yib bergandan keyin bu formalist bo'lib qoladi, to'lab olinadi, bo'ldi. Lekin shu jarayonda oxiriga yetayotganda bank tomonidan qirg'inchilik qilindi. Zaloglar perafarmeni qilib olingandan keyin kelishilgan shartlar o'zgardi. O'zgardi va buni oqibatida yuk tushish o'rniga yengillik o'rniga naqarot nima kelib chiqdi. Bu narsa ataylab qilinganini nimadan ko'rsangiz bo'ladi? Shu restrukturizatsiya bo'lgandan keyin 3 oy davomida kredit bo'yicha to'lovlar amalga oshirilib kelindi.
Lekin o'sha aytib o'tganimdek, orada bir anomada to'lovda qiyinchilik yuzaga kelgandan keyin 10-chi kuniga belgilangan bo'lsa, har oyda 10-chi kunida to'lov qilinish kerak. Mana 10-chi iyulda biz to'lovdan prosrochka qismi, mana prosrochkaga yo'l qo'ydik va bu narsa 10-chi avgustda qaytarildi va xolayinki bu narsa bo'lishi to'g'risida biz bankni oldindan ogohlantirganmiz. Mana iyul, avgust oylari o'sha tashqi qarzdorligimiz hisobidan, majburiyatlarni bajarishimiz hisobidan bitta o'sha ma'lum bir miqdorda prosrochkani yo'lga qo'yamiz. Va sizlar buni nima qilmaylarda bizga imkoniyat bersalaring, keyingi oylarda yetkazib olamiz deb ogohlantirdik. Lekin o'sha 10-chi iyul, 10-chi avgust, 11-chi avgust kuni yo'q. Bank hali to'lov bo'yicha 31 kun o'tkazib yuborganimizda yo'q, sразу sudga murojaat qildi. Sudga o'sha qarzdorlikni muddatidan to'liq undirish va undiruvni garovdagi ma'lumotga qaratish. Ya'ni o'sha boshidan maqsadi shu bo'lgan degan fikr paydo bo'lyapti. O'sha keyin o'sha natijada shu bo'lgan ekanda maqsad edi degan fikr kelmaydi. Xo'p, maqsadi shu bo'lgan bo'lsa mayli. Shu kerak ekan osalandik. Lekin bunda ham to'xtamadi. To'xtagani yo'q hali. Nimaga? Agar o'sha paytda garovga qaratilib, garovda olganda bank bizga qarzdor bo'lib bozor qiymatidan bir necha barobar arzon narxga olganda ham bizga qarzdor bo'lardi. Ikkita katta-katta mulk turibdi. U arzonlashtirilgan narxda olganda ham, chunki siz garovda berganingiz 12 milliard qarzdorlik bo'lgan bo'lsa, 15 milliardlik mulkni garovga bergansiz. Maqsad vaqtni cho'zish hisobidan foizlar ishirish. Yuqori hisoblangan foizlar, penyalar hisobidan qarz ishir. Bu haliga imenni qasddan bankrotlikka, kasodlikka oborish. Tam boshqa ichki ilojisi yo'qda buni ta'riflashdi. Bankdan pul olish maqsadi, bankdan pul olganingiz maqsadi nima bo'lgan o'zi? Ya'ni tadbirkorlik qilish yoki maqsadni rivojlantirish, odamlarga yordam berish. Maqsadi asosiysi rivojlantirish. Biz faoliyatimizni rivojlantirib, muvaffaqiyatli ishlab kelganmiz. 99-chi yili shu mana ish boshlangan bo'lsa, 24 yil davomida shu o'zimizni o'rnimizga ega bo'lib, reputatsiya. Reputatsiya nuqtai nazaridan aniq aytishim mumkin, eng haligi nima dedi? Mutaxassisi. Natijasi nuqtai nazaridan eng yuqori o'rinlardagi birinchi deb demasam ham eng yuqori o'rinlarga kelganlardan hisoblanganmiz, hisoblanib kelamiz. Biz qilaladigan ishni bizga qilaydigan ishimiz. Boshqalar ko'p holatda bizga murojaat qilayotgan mijozlar, bemorlar o'sha boshqa joyda o'sha nimasini topa olmagan najotini. Ularda o'sha darajada mutaxassisi yo'qligi yoki imkoniyati yo'qligi uchun qilolmaganlar bizga murojaat qiladi. Va imenna loyihamiz nima edi? Bizda ertagi imkoniyatimiz cheklanganlik va imkoniyatimizni kengaytiraylik, sharoitlarimiz, infrastrukturamizni yaxshilaylikda va obyomni, masshtabni oshirish hisobidan kengroq ko'lamda shu xizmatlarni ko'rsataylik deganim edi. Bitta bir tomondan bu tadbirkorlik faoliyati, lekin ijtimoiy tadbirkorlik faoliyati. Ijtimoiy soha. Eminni ijtimoiy soha, ijtimoiy ahamiyatga ega. Odamlarga foydali soha-da. Foydali soha. Nimadagi tibbiyotdagi eng asosiy narsa bu. Odamni siz rozi qilasiz. Har tomonlama. Uni eng nima odam uchun eng muhim narsa nima? Eng asosiy narsa bu hayotdir. To'g'rimi? O'sha hayotini davom ettirish imkoniyatini berasiz. Uzoqroq davom ettirish imkoniyatini berasiz.